Obunachilar, sizlardan qanaqa video olay, obuna bo'lamiz. Maqsadimiz 2 xil yozuvdim. Bular birinchi o'rinda Minecraft qurolları, ikkinchi o'rinda esa Hardcore 100 kun, uchinchi o'rinda esa Toolbox mod. Va bizaga necha kishi? 12 kishi. Ha, 12 kishi bularni ko'rgan. Va biz ham Minecraft qurollari birinchi o'rin bo'lgani uchun biz Minecraft qurollarini tekshirib ko'ramiz. Let's go videoga. Videoga like bosinglar. Короче, yana video boshlamasidan oldin Zakir MC kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu kanal просто bomba. Chunki bu mening kanalim. Mening kanalim, конечно, bomba bo'ladi. Короче, obunachilar, video ham qo'yganman Shaker bilan. Shaker esa kimligini bilmoqchi bo'lsalaringiz, videoni ko'ringlar. Shaker, Shakerni taniganlar bo'lsa, kommentariy yozib ketinglar. Короче, obunachilar, o'sha Shakerni kommentariy yozib ketinglar kimligini. Kommentariya ссылка qoldiraman. Обязательно o'tib obuna bo'lib qo'yishlaringni iltimos qilib qolaman. Minecraft klonlari degan videoga go. Короче, birinchi Minecraftimiz bo'lsa, yo, блядь, skin qo'shib bo'lmaydimi, obunachilar? Короче, o'zim zikrim qo'shib ko'raman. E, qo'shib bo'lmadi. E, Steve Alex. Yo, mana. Nigger. What the? What the nigger? Короче, hamma joy portlab ketadi hozir. Ye, ismim yozuvdim aytgancha. Obunachilar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'yish eslaringizdan chiqmasin. Obuna, like, do'stlaringizga jo'natish, komment, bu to'rtovi bir bo'lib bizani 2K bo'lishimizga yordam bera oladi. Короче, настройка larga undan 2 ball, skinlarga esa ochilmagan. No, yo'q, merlarim ham bor ekan. No, bitta mer ochamiz. Kreativ qilib, qani. Bu слабый telefonlar uchun. What the atmosfera vati, vashi mashi loyu. Ilmitarni qaranglar. Ilmitarim ilmitar. Короче, obunachilar, oltin blok, temir blok, almaz blok, la laz ano nima edi, изумруд blok. Keyin esa mana bu blok, ya'ni lazurit, mana bu ko'mir, mana bu redstone chopibdi. Сразу mana bu esa, e, bu nima? E, bu, e, bu baliqatir. E, bu kaktus. Ye, kaktus qaranglar, rasvo. Mana unga lekin tilim shunday ojizlik qilyapti. Ну, mayli. Короче, Minecraft o'ynavdim boya, shuning uchun. Cho'chqani qaranglar. Biza o'yinda shu olmos bosh kiyim topmadik. Bu cho'chqa o'yinga kirsa, olmosli bosh kiyimli bo'lib yashab, выживание qilyapti. Короче, Minecraftga loy undan 2 yetadi shu. Shu ham ko'plik qilich edi. Короче, keyingi Minecraftga o'tamiz. Короче, shu joy survival qilib. Hey, ovqat bilan jonni ham qo'shib ketamiz. What the loyski, loyski, блядь, loy. Loy, obunachilar, shunaqa ham loy Minecraft bo'ladimi? Bu Minecraftga men bergan balim mana bu. Tupurdim. Bu Minecraftga undan 2 beramiz. Короче, keyingi Minecraft bo'lsa, skinlardan boshladik. Короче, skinlari ochiq ekan, lo, WhatsApp. Короче. What, mana bu skinimiz ham turar ekan. Mana bu esa pastda koordinatalar. Koordinatalar. What the? WhatsApp. Bu Minecraftga esa necha beramiz? WhatsApp. Ko'ringlar narsalarini. Ну, lekin yaxshi. Mana u nima? Ender. Короче, teleport bo'lamiz. Qorligini bildim. Koordinatalar yaxshi, hamma narsasi bor. Bu qumli blok, bu realistik Minecraftmi desam, real emaslik. Hey! Короче, bu Minecraftga undan 4 beramiz. Go. Va merda survival o'tkazdik. What the, obunachilar. Ovqati zo'r ekan. Undan 5, undan 5, undan 5, 16, 16, 16 ovqati, ovqat uchun. Let's go. Ovqat va jon uchun-da. Короче, obunachilar, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu yerda qor tushguncha obuna bo'linglar. Tushmadi. Obuna bo'linglar shuning uchun. Короче, keyingi Minecraftda ham skinlar ushlaymiz. Короче, har xil skinlar ochiq bo'lar ekan. Короче, o'zimizning skinimiz kiramiz. Mana shu yerdan boshlanadi. Mod. Mod qo'shsa bo'lar ekan obunachilar. Mana mod. Modlar chiqarib tashlaylik, Minecraftimizni qottirib tashlashi mumkin. Короче, hozir ochgan merim kirsam bo'lar ekan. What's up? Yo, what's up obunachilar? Wow! Yo, obunachilar zo'r ketish uchun nima qilish kerak? Tun turun, tun turun degan qo'shiq qo'yib yuborish kerak. Yo, what's up? Yo. Quyosh qoralog'ini shikalat chiqyapti. Va ilmiy daralarimizni ko'rsang, haqiqiy Minecraftdan birga bir chopilgan. No, haqiqiy Minecraft o'ynagan bo'lar ekansizlar. Plus eski versiyasini keyingi Minecraftga o'tamiz. Keyingi Minecraft esa voy, skinlar ochilgan. No, bunga bir bal qo'shib beramiz. Bu ikki mirimizga kirib olmadik. No, umirni baribir siltab o'chirib tashlaymiz. What the Minecraft masalan, Minecraft kerak sallaga, shader kerakmi? Shader kerak, mani sallaga shader. Shaderli Minecraft o'ynash mazza. Bu ham o'sha narsalar, просто shader. Mana bloklari jicha o'zgargan. Jicha qaysi sheva, jicha deyishini kommentariy yozib ketinglar. Ozgina. Quyosh esa zo'r. Quyosh gilar jiz jiz ikkita obuna bo'lmagan. Ko't ko't. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi Minecraft esa ana bitta yer shishayib ketolar. Creeper. Yo, WhatsApp skinlar o'zgargan ekan, ochilmagan ekan. Ochilmagan, endi balki kesamiz biz. Hech qachon ochilmagan. What the zo'r skinlar. Skinlar tomosha qilamiz. Skinlar tomosha qilib bo'ldik. Boyik mirimizga kiramiz. Quyosh gular jiz jiz ikkita asal giz giz. Короче, obunachilar trend bo'ldi. Ma'nosiz jalla. What the ma'no, lekin mana shu 100% ma'noli. Ma'noli narsalar obunachilar. Короче, bo'ldi obunachilar, videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. 0.1% odam men tushgunimcha obuna bo'la oladi. Obuna bo'ling. Bilaman siz obuna bo'lganingiz yo'q. Lekin obuna bo'ling. Mana bu olmos blok juda ham real tiqilma. Realistik ekan obunachilar, videoga like bosib kanalimizga obuna bo'linglar. Keyingi Minecraftga go. Shuni she'rli Minecraft bilan o'ynab, o'ynab bitta bot Minecraft qursak. What the mana yer blok, what the o'di boy birinchi o'ynab ko'rgan Minecraftimizni. Ukasi-ku, uka shoxi. Yo, WhatsApp, короче, Minecraftga gap bo'lishiga til ojiz. Faqat qo'lini anasini o'zgartiribdi yurguchini va qo'shuvchasini. Shuning uchun rasvo Minecraft boshqa Minecraftga o'tamiz. Go. Короче, yana loy Minecraft kirishdan bizga yulduzcha tanlash so'rayapti. Biz payda o'tqaraveramiz. Mana haqiqiy zo'r krasavchik bala paqir. Bu yerda mir bor ekan. Siltaymiz. Короче, kreativda o'ynagan ekanmiz, o'shani kiraveramiz. Короче, wow, what the bu Minecraft ham rasvo. Buni ham ko'rmaymiz, haqiqani bo'lmasa o'shga cho'chqa yana shu yerda va yana o'sha narsalar, bu yerdagi narsalar tez o'zgarmabdi. Shuning uchun boshqa Minecraft o'tamiz, короче, o'tamiz. Shuning uchun videoga like bosib kanalimizga obuna bo'linglar. Boshqa Minecraft go. Короче, keyingi Minecraftimizga ham kira olamiz. Bu yerda o'ynagan ekanman, qoch. Bu bir sheyni men bilaman. Короче, yangi mir ochishga qaror qildim. What the bu Minecraft xuddi boyagi Minecraftning zo'r versiyasi. Bu slaviy telefonlar uchun udar. Bu o'shanaqamidi? Slavi telefonlar uchun udar obunachilar. Narsalarni qaranglar, bloklar haqiqiy Minecraftdan olingan. Slavi telefonlaringiz agar Slavi Redmi bo'lsa, bu Minecraft sizlar uchun mos. Короче, iPhone siyla, iPhone ishlatmayman, lekin iPhone baribir siyla. Keyingi Minecraftga go. Bu Minecraft Slavi telefonlar uchun eng zo'r Minecraft bo'ladi. Короче, yana Minecraft kirdik. Bu Minecraftni men esimdan chiqarmayman. Bu Minecraft bo'lsa, mana shu Minecraft videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'linglar obunachilar. Короче, bu Minecraft taniganlar kommentariy plus qoldirib ketamiz. Bu hardcore Minecraft'im, hardcore modni o'chirdim aytgancha. Videodan oldin modni o'chirib qo'yaman men. What the obunachilar, bu yerda epic narsalar bor. Qaranglar, izmurtlik, nezaraytlik, ender jemchiklar, temirlar, totemlar va bu yerda hamma narsa bor. Ender Dragon portallari, Ender Dragon ko'zlari ham bor edi. Короче, bor edi obunachilar, shu topib qo'yib o'ynab ketaverasizlar. Redstone, poxoy bergan hamma nima kerak bo'lsa hammasi bor. Kitoblar deysizlar, mana shu Minecraftda короче obunachilar. Yana boshqa Minecraftimizga ham o'tamiz endi. Короче, Narutoni ko'rayotganlar uchun Naruto Minecraft bor. Bu yerda Naruto skinlarini bilmayman, lekin shu Naruto Minecraftda men Narutoni o'ynamayman. Ya'ni men Narutoga qiziqmayman. Ko'rmayman ham. Короче, bu Minecraft ham bu Slavi telefonlar uchun zo'r. Mana obunachilar bu yerda bilgan bilmagan ishlaring qilsalaring bo'ladi. Va mana bu yerda brunalarning epic varianti, mana qor to'pi. O'sha Narutoga qiziqadigan do'stlaringizga jo'natib, obuna bo'lishlarini so'rab qolinglar. Mana shu qor to'pi tushguncha obuna bo'linglar, ikkovi tushguncha like va obuna bo'linglar. Ikkita qor to'pi ekan. Mana tushdi. Boshqa Minecraftga endi go. Короче, yana bitta qaysidir gurdak Minecraftimizga kirib oldik. What the fuck? Minecraft realistik. What the Minecraft real bo'lib ketib qolibdi. Realistik Minecraft bu. Yo, WhatsApp hamma narsa reallashib ketgan. Mana bu blok nimaligini so'rab kelish uchun endi mo'jangni olib boraman. Obunachilar, mana bu lekin daraxtligini bilsa bo'ladi, realistik. Короче, shu bitta daraxt o'stirib ko'raveramizmi? WhatsApp daraxt qaranglar, boshqacha daraxt, lekin o'ssa boshqacha daraxt. Videoga like bosinglar va boshqa Minecraftga o'tamiz. Go. Короче, bu Minecraft kirish ancha vaqt ketadi va kirishini kutib turamiz. Ungacha kanalimizga o'tib, obuna bo'lib, videolarimizga like bosinglar. Go. Короче, kelishidan so'zlamalar. Minecraft do'shi boshini uchun toshini ko'taraman. Короче, obunachilar, Minecraft o'ynab ko'rganman. Obuna bo'linglar. Boshqa Minecraft o'tamiz, siqilib ketdim. Короче, oxirgi Minecraftimiz bo'lsa, o'sha mening Minecraftim. Короче, obunachilar, o'sha setiga Shohrux va do'stlarim bilan video oldim. Shohrux bilan. Короче, obunachilar, shuncha Minecraft bo'ldi, oxirgi Minecraft bu. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyaga ikkinchi kanalim silkasini qoldiraman, ya'ni Zekir Mechti kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. O kanalda ham video chiqaraman har kuni. Video tugashidan oldin epic kanal topdim. Zekir Mech. Bu kanal mening kanalim. Короче, mana shu kanalga obuna bo'linglar. Mana video ham olganman Shekir bilan. Maktab seriali 1-qism Shekir bilan va boshqa do'stlarim bilan video olaman. Shekirda kimligini kommentariyaga yozib ketinglar. Kommentariya silka qoldiraman. O'tib obuna bo'linglar. Mana qancha Minecraftlarni sinab ko'rdik. Zo'r Minecraftlar, hammasi zo'r, hammasi o'zim o'ynaganman. Xayr obunachilar, sizlar bilan oqshom hech bo'ldi.